38 bob. Şu kunlarda Yahuda öz qarindoshlarının yenidan ketib, Abdullah mesidagi Hira degan kishining yeniga tushdi. Yahuda u yerda imonsiz Qanonliq Shuanning qizi bilan tanishib, uni nikohiga oldi. Qiz homildor bo'lib, bir o'g'il tug'di. Yahuda uning ismini deb qo'ydi. Qiz yana homildor bo'lib, ikkinchi o'g'ilni tug'di. Uning ismini Onan deb qo'ydi. Keyin uchinchi o'g'ilni tug'di. Uning ismini Shalah deb qo'ydi. Shalah tug'ilganda ular Kazib degan yerda edi. Yahuda tunji o'g'li erga Tamar ismli bir qizni erib berdi. Erning qilig'i Parvardigorning nazarida razil bo'lg'ashqa, Parvardigor uning jinini oldi. Bu chaqda Yahuda erning inisi Onanga, sen berib yangang bilan o'ylanib, akangning naslini davomlashtir. Bu sening qilishga tegishli burching, dedi. Lekin Onan tug'ilgan bola o'zini bo'lmaydiganligini bilib, har qitim yangisi bilan bir o'rinda yotganda aksiga nasl qoldirmaslik uchun maqsadlik holda ma'nini yaga oqtirib ketdi. Uning qilmishlari Parvardigorning nazarida razil bo'lg'ashqa, Parvardigor uning mujinini oldi. Ondan Yahuda kelin Tamarga, o'g'lim Shalah cho'ng bo'g'icha otangning uyida tul o'tirtug'in, dedi. U Shalahning ikki oqizak o'lib ketishdan qo'rqib, shundoq degan edi. Shunga Tamar otasining uyiga qaytib ketdi. Ma'lum mezgildan keyin Yahudaning ayoli bo'lgan Shuaning qizi olamdan o'tdi. Qorliq tutish vaqti o'tgandan keyin u Udullamning do'sti Hira bilan billa Timnah degan yerga bordi. U yerda uning xizmatchilari qo'y qirqyotdi. Birallan Tamarga qiynotisining Timnah degan yerga qo'y qirqig'ili bordiganligini aytgan edi. Buningdan xabar topgan Tamar tul xotinlik kiyimini selib etib, boshqa kiyimlarni kiyib elib, boshqalarga o'zini tonutmaslik uchun yuziga chumparti tortib, Timnah yo'li ustidagi Enoyim shahrining darvozasiga berib o'ltirdi. Chunki u Yahudaning kichik o'g'li Shalah cho'ng bo'lib qolgan bo'lsa-mu, Yahudaning o'zini uningga nikolmaydiganligini tonib yetgan edi. Yahuda uni ko'rganida fohisha ayol deb qaradi. Chunki u yuzini yepib olgan edi. Yahuda uning o'z kelini ekanligini bilmay, yo'lning chetiga berib uningdan "Nima talab qilsa?" deb so'radi. "Men bilan bir o'rinda yotsangiz, menga nima berasiz?" dedi Tamar. "Mollarimning ichidan bir o'g'liq avatib beraman", deb javob berdi u. "Xo'p, o'g'liqni akilib berguncha biror narsangizni go'riga qo'yib keting", dedi Tamar. "Go'riga nima talab qilsa?" deb so'rdi u. Tamar, "Bo'yningizga isig'liq mo'hringiz bilan qo'lingizdagi hasingizni", dedi. Shuning bilan Yahuda bu narsani Tamarga berib, uning bilan bir o'rinda yotdi. Tamar homildor bo'lib qoldi. Tamar otasining uyiga qaytib berib, yuzdagi chumpardisini elib etib, tulluq kiyimlarini qaytib kiyib oldi. Yahuda do'sti Hirani u ayolga bir o'g'loq opirib berib, go'riga qo'ygan narsalarini qaytirib kelishga avatdi. Lekin Hira uni topamadi. Hira Inoyim shahridagi kishilardan "Burun yo'l bo'yida turgan heliqi fohisha ayol nega ketdi?" deb so'radi. Ular "Bu yerda fohisha ayol zodli bo'lib boqmagan" deb javob berishdi. Hira Yahudaning yeniga berib uningga "Uni topamadim. Uning ustiga shu yerlik kishilar bu yerda fohisha ayol bo'lib boqqan emas deyishdi", dedi. Yahuda uningga "Bo'pti. U narsalarni oson. Boshqalarning masxirasiga qolmayli. Har holda men o'g'loqni avatdim, biroq sen uni topamabsan", dedi. 3 oycha o'tgandan keyin biraylan Yahudaga "Kelinning Tamar buzg'unchilik qilib, homildor bo'pti", dedi. "Uni akilib o'tga tashlanglar", deb g'azab bilan buyruq qildi Yahuda. Tamar uyni ilib chiqilganda,
Qiynatsıға odam əvətib, mən bu nərslərinin ilgisidən hamildar buldum. Qarab beqin, bu mühür və hasa kimnin? Dedi. Yahuda bu nərslərni tonub, bununğa mən əyiblik. Mən əslində onu oğlum Şalaqqa elib berişim kerak edi, dedi. Şunundan keyin Yahuda onun bilan qayta bir o'rinda yatmadi. Tamar oy kuni to'shqanda qo'sh kezakka homildor bo'lganligini bildi. Uning to'lg'ig'i tutib, bir bolaning bir qo'li chiqdi. Tug'ut onasi u qo'lni tutib, uningga qizil yip bog'lab qo'yib, bu avval tug'ilg'ini, dedi. Lekin bola qo'lni tatib akirib ketib, yana biri avval tug'ildi. Shunga tug'ut onasi, sen talishib, qandaqmı qeyindishingning oldida chiqib olding, deb bolaning ismini Fares, talishib chiqqan, deb qo'ydi. Kaynidan qizil yip bog'lab qo'yilg'ini tug'ildi. Uning qo'liga qip-qizil yip bog'langan bo'lg'achqa, uningga Zarah, qip-qizil deb ism qo'ydi.